Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, qadrli obunachilarimiz. Mana bugun biz yana navbatdagi oldingi romlarimizni uстановкаларni tugatib bo'ldik. Bu xonadonimiz Andijon viloyati Buloqboshi tumani Shirmonbuloq qishlog'iga o'rnatib berdik. Bu joyimizga jami uzunligi 10 metr. Uzunligi 10 metr, romni bo'ylari 270. Jami 27 kvadrat joyga Akfana originaldan Zolotoy dupidan rom qo'yib berdik. Mana ko'rib o'zinglar ishimizga baho berasizlar. Xudo xolasa juda ham chiroyli holatda o'rnashtirildi. Mana ustunlarni ham har doimgidek beshak holatda oldi taraflarini alkafonlar bilan o'rab berdik. Romlarda ochilishlariga keladigan bo'lsak, mana har bitta oralaridan bittadan ko'zlari ochilgan. Eshiklari o'rtasiga 1.40 cm lik eshik joylashtirib berdik. Bu eshigimizni enlari 1.40 cm. Balkon profildan qilib berdik. Zamonlari ham mana o'zini katta zamonlaridan eshigiga shatlanka gullarni qo'yib berdik. Xudo xolasa juda ham bekam ko'z holatda chiqdi ishimiz. Mana qadrli kuzatuvchilar, ishimizni ko'rib o'zinglar baho berasizlar. Xudo xolasa juda ham joyiga yarashgan holatda o'rnashtirildi. İşte ichki taraflarini ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana bu zamonlari. Zamonlari ham mana o'zini Akfana katta zamonlaridan hamma yo'q original, ochilib yopilish ligrovkalari ham go'zal holatda. Uyimizning ichki tarafi. Mana qadrli kuzatuvchilar, ko'rib o'zinglar bemalol baho berasizlar. Xudo xolasa zazorlari ham mana ichki taraf zazorlari ham zo'r kelgan, penalari ham bir xil tushgan zazorlar. Bu ishimizni oynalari 2 qavat, oldi tarafi yodiy, orqasi oq paketlangan. İşte ochilish, yopilish va ligrovkalari ham yengil holatda. Rom ruchkalari ham mana Akfana o'zini originaldan. Bemalol petlalari ham hamma yo'q o'zi firmenniy narsalar ishlangan. Eshiklarimizni petlalari, osha-moshalari mana 4 tadan qo'yilgan. 1, 2, 3, 4 ta. Eshigimizga ham mana chiroyli shatlangan gullardan to'qib hamma yo'g'ini go'zal holatda tayyorlab berdik. Eshik ligrovkalari ham go'zal. Bu ishimizni narxiga keladigan bo'lsak, qadrli kuzatuvchilar, общий narxi 17 million 700 ming so'mga olib kelib o'rnatib berdik. Uzunligi 10 metr, bo'yi 270, eshiklari balkon profil, shatlanka gullari to'qilgan. Oynalari 2 qavat, oldi tarafi yodiy, orqasi oq paketlangan. Pastdan tepaga 70 cm alkafon solingan. Mana qadrli kuzatuvchilar, xudo xolasa bemalol o'zinglar ko'rib xulosa chiqara olasizlar. Hamma yo'g'i go'zal holatda. Bizning telefon raqamlarimiz 90lik 545 8801. Eshik rom sohasida Akfa Plus, MDF, yog'och barcha mahsulotlarga ehtiyoj sezsanglar, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.